Namanganda o'sha mashhur bo'layotgan Charxpalak afsonalar vodiysi. Biz o'sha kvartirada ko'pchilik xabari bor. Obyekt лучевой sistema qilib ishga tushirilgan-ku. To'xtagan deydi, remontdan keyin xudo xohlasa mana kelib Royal Termo Prosuliy boiler, Demir Dukum chetdagi Henko trubalarda лучевой sistema qilib, xudo xohlasa belarni topshirib, gaz plitalarni o'rnatib, buni санузел da o'rnatilgan vanna, oynak sistemini o'rnatib beramiz. Bu ikkinchi санузел. Спальня ning ichiga kiradi. Mumtoz, душевой sistema. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Santex teplomontaj bo'lsa, лучевой sistema bo'yicha isitish tizimini qilamiz. Sog' bo'linglar.